O, ana bittasi kelyapti. Ol, ol, ol. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Ismingiz nima? Mubina. Mubina, o'zingizni hech milliy liboslarda tasavvur qilib ko'rganmisiz? Yo'q. Sizda shunaqa bitta imkoniyat bor. Amira xonim biza shunaqa liboslar tikamiz, milliy liboslar. O'zingiz sinab ko'rsangiz bo'ladi, qanaqa turadi bilishingiz mumkin. Ну, не знаю. Ko'p vaqtingizni olmaymiz. Eng muhimi sizga 10-15 sekundlik video sovg'a qilamiz, esdalik bo'lib qoladi. Ну, ладно, давайте попробуем. Ketdik. Yoqdimi? Mana shunisi? Videomiz tayyor bo'ldi, Mubina, ko'rishga tayyormisiz? Ana, qali? Очень красиво. Можете мне перекинуть, пожалуйста? Albatta tashlab beramiz. Ha, o'rtoqlar, sizlar ham video haqida fikringlarni yozib qoldiringlar. Kimga shunaqa video kerak bo'lsa, kommentga plyus qoldiringlar.